Salom, do'stlar. Sizlar bilan Daybl. Bugun biz men do'stim Admin, shuning uchun do'stimdan kreativ moddan bir kunga so'rayman. Unday ketdi. Hoy do'stim, menga kreativni tashlab ber. Ha, mayli, yarim soatda kreativga o'tasan. Ha, mayli, ungacha dam olib olamiz. What? Men kreativdamanmi? Yo'q, men uxlaganimda kreativga o'tib qolibman. Men endi kreativdaman, hammani yoraman. Любой kel. U degani men kirolman. Ana endi. Bu qishloqqa golemlar qo'yamiz. Ana endi golemlarga o'tish kerak. Bu emas, bu ham emas. Ana endi golemlar qani? Bu yerdami golemlar? Mana golem. Yo'q, menga golemlar kerak. Oh, oh, oh. Nima qilyapti bular? Sizlar ishlashingiz kerak edi. Shuning uchun seni onangni. What the fuck? Endi seni onangni ko'rsataman, qarab tur. Men bilan o'ynashmaydi. Men bilan o'ynashgan shunday ahvolga tushadi. Ana endi hamma yerni golem qo'yib chiqamiz. Hamma gaplashyapti. Men esa golemlarni qo'yib chiqishim kerak. 1, 2, 3, 4 va 5-chisini bu yoqqa qo'yamiz. Bo'ldi. Mana endi men xohlagancha jitellarni ko'paytirishim mumkin. Ya'ni qishloqlarda bu yoqni hammasini jitel qo'y. Bo'ldi, buni bu yoqqa sekingina qo'yamiz. Mana buni bu yoqqa, buni esa bu yoqqa qo'yamiz. Bo'ldi. Men qirolman. Men qirolligim uchun ularni qo'yib chiqishim kerak. Kimiga bo'ysunmasa, mana shu ahvolga tushadi. What the fuck? Seni onang. What the fuck? Hamma jitel. What the fuck? Mashinani o'zim sotib olaman. Men endi kreativdaman. U degani men har xil narsalarni ko'raman. Kreativdaligi menga zo'r g'oyalar beradi. Shuning uchun men xohlagan narsalardan ko'rishim mumkin. To'xta. Menga olmos kerak bo'ladi. Qo'limga. Hammasini qo'yib chiqamiz. Buni bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bizlar boy bo'lib ketishimiz kerak. Bo'ldi. Buni bu yoqqa, bu yoqqa. 1, 2. What the fuck? Buni men ko'rgan bo'lsam, ha. Buni ko'rgan. Sen ko'rdingmi buni? Yo'q. Ona. Sen men bilan o'yin qilyapsanmi? Men bilan o'ynashgan odam hali tug'ilmagan ekan. Mana endi sen o'lasan. Qanasan bu? Seni ham o'ldiraman. Do'stlaringga qo'shib. O'zi sen ko'rgan eding. Kim men bilan o'ynasa shunday ahvolga tushadi. What the fuck? Buni buzib qo'yish kerak. Buni qishloqqa, buni men ko'rib qolsa, men o'ldiraman. Bo'ldi. Hammasini qo'yamiz. Bo'ldi, hammasini qo'yib bo'ldik. Voy! Yomon bo'ldik. Biz boy bo'ldik. Mana shu men bir yergami, mana shu yerga nimalarni yashiraman? Bu kompotni men ko'rish kerak. Kompotni men hurmat qilaman, shuning uchun ko'raman. Ko'ramiz. What the fuck? O'zi qurilib qoldi. Qo'lim hammasi o'ldi. Men senga ishonaman. Qani. Bo'ldi. Golem hammasini o'ldirdi. Golem legendarniy. Mana to'g'ri. Bu yoqda men yana bitta mashinam bor ekan. Men bularni deb, men bu creeperni deb yuborsak ketgan edi. Bo'ldi. Ha. Tur, to'xta. Bu yoqqa shuncha golem qo'yib chiqishimiz kerak. Mening uyimning yoniga. Golemlar albatta kerak. Golemsiz qishloq emas. Uxlab olamiz. To'xta, meni uxlashim kerak emas. Men kreativdaman. Bu degani men nima qilib olaman? Bunday qilib olaman. Yo'q, bunday emas. Buni bu yoqqa, buni unda video tamom do'stlar. What the fuck? Men survivalga o'tib qoldim. Video tamom. Bu videoni ko'rgan odam like bosmay ketgan nega? Bo'lla negeroid, hammang negeroidsan, like bosmay, obuna bo'lmay ko'radigan odamlar. Bo'ladi. Bu kompot 13-qishloq. Shuni bilib qo'yinglar. Men bu yoqda har doim bo'laman kompotning yonida.